Kullasın kullasın yaratken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın Mendesin kullasın yaratken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın Yaxshilik bilan tugamagan har qanday voqeaning davomi bor. Davron ukijon Ko'p siqilavermagan. Yaxshi bo'lib ketadi hali hammasi. Kundan kun uni ahvoli og'irlashyapti. Ko'zim oldida so'lib boryapti. Lekin Ben hiç narsa qila olmayapman. Shunchaki jim kuzatib turibman xolos. Boya uyga olib keting deb rosa yalindi. Yuragim qiynalib ketyapti. O'zimni zo'rg'a tutib turibman. Qo'y, yaxshi narsalar haqida o'ylagin. Doktor nima deyapti o'zi? Nima ham derdi? Hamma narsaga tayyor turinglar deyapti. Bu sinovlarga chidashdan boshqa ilojimiz yo'q shekilli. Rostdan ham senga qiyin bo'ldi-da, ukam. Bolaligingda senga mantkun bermasdim. Har doim Yetim chetib haqorat qilardi. Endi baxtli kunlaring kelganida shu sinovlar ham bormadi. Mani kechir. Mani deb bolalik nimalikni ham his qilmading. Sana doim haqorat qildim. Hech qachon chiqishtirmadim. Taqdirni bergan sinovlarini oldida. Sana ishlaring hech narsa emas, Nigor. Men sandan hech qachon xafa bo'lmaganman. Hozir esa. O'zimdan juda qattiq xafaman. Hiç narsani o'zgartira olmayotganimdan farzandim onasiz qolib ketayotganidan xafaman. Men esa yana o'zim qolib ketayotganimdan. Eng achinarlisi shundaki ularni barchasini indamay kuzatib turibman. Hayot bunchalar beshavqat bo'ladi deb o'ylamagandim.
Davron, bularning hammasi sinov. Hammasi o'tib ketadi. Barcha narsa o'tib ketadi. Hammasi o'tib ketadi. O'tib ketyapti. Lekin hammasining izlari mana bu yeringda qolaveradi. Hozir hech narsaning foydasi yo'q. Tasallaniyam. Ano Mo'g'ul bizni otxonada musobaqa o'tkazmoqchi ekan. Qodirxon otxonasichi? U yerda o'tkazmas ekanmi? Bilmadim. Odamlar joyimizni ijaraga so'rab kelishdi. Bu musobaqada biz ham qatnashamizmi? Yo'q. Taklif qilinmagan joylarda ishtirok etmayman. Mumkin mi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Nima gap? Ishlar yaxshi ketyaptimi? Hammasi joyida. Hozircha hech gap yo'q. Hammasi shu yerda yozilgan. Eshitib ko'rarsizlar. Yaxshi. Ular musobaqa o'tkazmoqchi ekan. Xabaringiz bormi? Musobaqani biz otxonada qilishmoqchi ekan. Mo'g'ul tanlagan otboqar bor-u? O'sha Qodirxonning otxonasida musobaqa o'tkazishni xohlamayapti. Sabab? Bilmadim. Menimcha qo'rqyapti shekilli. Shuning uchun Mo'g'il sizni otxonangizni tanlayapti shekilli. Mayli. O'zi bilan bir gaplashib ko'raylikchi. Boshqa hech gap yo'qmi? Hozircha shu. Qolgan gaplar ruchkaning ichida. Eshitib ko'rarsiz, keyin qaytarib olib ketaman. O'zimiz chaqiramiz. Mayli. Ijaraga olishmoqchi bo'lsa, katta pul olib, musobaqani o'tkazib qo'ya qolaylik. Bu yerda gap pulda emas. Ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ularning maqsadi Qodirxon aka bilan biz o'rtamizga sovuqchilik tushirish. Tushunarli. Eshitib ko'raylikchi. Yaxshi o'tiribsizlar. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Nima vaqt qilyapsiz? Osh qilyotdim. Yaxshi kelibsiz. Dadam qanilar? Dadam hali kelmadilar. Oyim ham xavotirlanib o'tiribdilar. Telefonlari ham o'chgan. Kasalxona gaplashaman deb turdingiz. Nima bo'ldi aka? Uni gaplashib kelyapman. Keyingi hafta olib kelinglar deyshyapti. Ungacha ozgina pul yig'ib turaylik. To'lovlari ham bor ekan. Bu muolajani foydasi bo'larmikan? O'zi dadam bunaqa ichkilikka berilib ketishlariga men aybdorman. Mana deb bo'ldi hammasi. Qo'ygin bunaqa gaplarni. Mayli, kiyimingizni almashtirib chiqing. Ovqat suzaman. Yo'q. Men undan ko'ra mahallaga chiqing. Dadamni topib keling. Qo'ni qo'shnilarning oldida ham odam
uyaladigan bo'lib qoldi. Bo'pti, hozir kelaman. Mana. Hozircha hammasi yaxshi. Lekin ehtiyot bo'ling. Sizni boshqa ogohlantirmaymiz. O'zim ham o'zimdan o'tganini o'zim bilaman. Sizni gapingiz ortiqcha. Mayli. Bilgan bo'lsangiz, qadamni o'ylab bosing. Kepsiz. Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'tiribmiz mana. Matlub opa, oldingizga bitta iltimos bilan keldim. Qo'limdan kelsa bajonidil. Xullas. Menga pul rasa kerak bo'lib qoldi. Muhtoj bo'lib qoldim. Shunga ozgina qarz berib turing menga. Iloji bormi? Shahlo. Hozir o'zimda ham yo'q-ku. Vaziyatimni ko'rib turib, yana pul so'raganingizga hayronman. Opa, nimaga puliz yo'q? Hovli sotdingiz. Shuncha mebel qayerdan keldi? Uni ustiga ishxonadan ham yaxshigina pulini olyapsiz. Atori endi shunga yarasha ishlayapsiz. Mana qarz so'rayapman-ku, qaytarib beraman. Shahlo. Hamma pul erimi dori-darmoniga ketyapti. Bir sumam ortiqcha pul yo'q. Bo'lsa men jonim bilan berib turardim. Xo'p, mayli. Bermasiz, bermayman. Unda otaxon hamma haqiqatlarni bilib qo'ya qolar ekan-da. Tushunmadim, qanaqa haqiqat? Eringizni tug'ma nogiron emasligi. Farzandlaringizni bolalar uydan saqlab olmaganingizni. Hammasini bilarkan-da. Siz menga tahdid qilyapsizmi? Yo'q. Men sizga tahdid qilmadim. Shunchaki yolg'on gapirish yaxshi emasligini eslatib qo'ymoqchi edim, xolos. Nechi pul kerak? Hozircha 3000. Agar yana yetmasa, aytaman. Xavotir olmang, qarzga beraman-u. Hozir olib chiqaman. Bermaysan, bermaysan. Pul topish zo'r yo'l. Ajab bo'ldi. Ha, va alaykum assalom. Rahmat, tog'a. Yaxshimisan o'zing, Bahrom? Tinchlik. Nima gap? Anavi o'g'illi odamlari bilan uchrashgandim. Xo'sh. Musobaqani Azamat boy otxonasida o'tkazishmoqchi ekan. Nimaga? Bilmasam. Endi betaraf joyda o'tkazinglar deyishyapti. Mayli. O'zlar biladi. Buni bizga ahamiyati yo'q. Qayerda o'tkazsa, o'tkazib yursin. Mayli, bo'lmasa tog'a, biz rozimiz deb aytib qo'yaman ularga. Bo'pti, mayli. Dadasi? Ana dugonam o'g'li telefon qilgandi. Umarxon. Xo'sh. Nima demoqchi ekan? Ko'rishvasak, xato qildim. Hammasini o'zim tushuntirib beraman, deb shunaqa deb gapirdi. Shunga ruxsat bersangiz. Menga qara, nazokat. U bilan ko'rishmaysan. Bu ularni yana bir nayrangi. Senga o'tgan safar aytdim-u, esingdan chiqar bularni deb. Onasi bilan ham aloqani uz.
Endi har holda yosh bola xato qilgandir, tushunib yetibdi-ku. Gaplashib ko'ray, balki nimadir o'zgarar. Gap tamom. Musobaqani o'tkazib olay. Bu ishni o'zim hal qilaman. Tushundingmi? Xo'p. Boshqa bu masalaga qaytmaylik. Xo'pmi? Xo'p. Musobaqadan keyin gaplashamiz. Xo'p. Oyi. Hmm. Xonamda shkaf ichida pullar bor edi. Ko'rmadingizmi? Ma oldim. Berib yubordim. Voy, oyi. Bilasiz, men pullarni necha yildan beri yig'ardim. Akamni to'yga deb niyat qilgandim. Hmm. Lekin dadam kasalliklari uchun ishlatmoqchi edim. Sen shuncha pulni qayerdan olding? To'g'risini ayt. Oyi, to'g'risini aytibman. Onu anchadan beri yig'ib yurgandim. Nimaga unda doim pul so'rasam, pulim yo'q deysan? Sizga bersam bo'lar, bo'lmas narsalarga ishlatib yubordingiz oyi. Yo'q. Shu uy, mana bu mebellar, bo'lar bo'lmas narsalarga ishlatibman-da, a? Kim yashayapti bu uyda? Sanku? Sen yashayapsan-ku shu uyda? Otang yotibdi-ku? Bo'lmasa hozir shu sovuqda hovlida yasharmiding? Iltimos, oyi, u pullarni qaytaring. Mani o'zim rejalarim bor edi, u pulga. Ey, sen rejang mani umuman qiziqtirmaydi. Yo'q pul. Kerak bo'lsa, yana yig'ib olasan. Men pul so'ragan paytlarimda, qiynalgan paytlarimda pulim yo'q deb kimlardandir qarz olib yuruvding. Shunaqa bo'ladi, oyisidan pul bekitish. Baribir oy yaxshi ish qilmadingiz. Dadamni davolatmoqchi edim u pulga. Xullas, yo'q pul. Bor, ishlaringni qil. Oshxonani yig'ishtirish kerak o'zi. Hamma ishni men qilishim kerak bu yerda, san o'rningga. To'g'ri. Qiz bo'lmaymi? Shunaqa oyisidan pul bekitadim. Bu yerda qolishni xohlamayman. Iltimos. O'zimizning uyimizga ketaylik. Bu yerda qolishni xohlamayman. Yana ozroq sabr qiling. Ketamiz. Yuragim siqilib ketdi bu yerda. Nima bo'lsa bo'lsin, faqat o'zimni uyimda, farzandimni yonida bo'lay. Olib keting meni. Bilolbekni sog'inib ketdim. Farzandimni to'yib-to'yib quchoqlashni xohlayman. Hidlarini sog'indim. Biloljon ichlarimga kirib chiqyapti. Davron aka. Iltimos, olib keting. Qaytib kelmaylik bu yerga, chiqib ketaylik. Kerak emas o'sha muolajasi ham, dorilar ham. Nima bo'lsa roziman, uyda hammas. Qancha umrim qoldi, nima bo'ladi? Endi hech narsani ahamiyati yo'q. Faqat o'zimizni uyda yashaylik. Sog'indim. Shu eski o'tgan kunlarimizni sog'indim. Iltimos. Ketaylik. Nima bo'lsa roziman. Uyga olib keting. Nora. Ko'p emas. Yana 2-3 kun. O'tmayapti-ku shu 2-3 kun. Bilol, men o'zim bu yerga olib kelaman. U ham sizni sog'ingan.
Hozir siz bu ahvolda chiqib keta olmaysiz. Ozgina sabr qilaylik. Axir shuncha chidadingiz-ku. Muolajalarni oxirgacha davom ettirishimiz kerak. Xohlamayman. Hech narsani xohlamayman. Muolajasini ham, bu yerda qolishni ham xohlamayman. Bolamni yoniga ketmoqchiman. Olib ketding bolamni yoniga. İltimos, bu yerda qoldirmang. Bu yerda undan battar ahvolim yomonlashadi. Nima bo'lsa uyda bo'lsin, hammasi uyda bo'lsin, olib ketding. Mani kechiring. Qo'limdan hech narsa kelmayapti. Sizni bu vaziyatdan olib chiqib keta olmayapman. Shunchalik ojizligimni endi tushunib yetyapman. Sizga hammasi uchun rahmat. Men sizdan roziman. Siz menga baxt nimaligini, quvonch nimaligini ko'rsatdingiz. Oila qanaqa bo'lishini o'rgatdingiz. Agar siz bo'lmaganingizda men bunaqa baxtli bo'la olmasdim. Hammasi uchun rahmat. Sizdan birgina iltimosim. Faqat uyga ketsam bo'ldi. Boshqa hech narsa kerak emas. Agar Alloh jonimni olmoqchi bo'lsa, uyimizda olsin. Bu yerda emas. Nora. Sizni yonimda bir soat bo'lsa ham ko'proq qoldirish uchun hamma narsaga tayyorman. Lekin bu yerdan olib keta olmayman. Meni ham tushunishga harakat qiling. Sadoqatxon, Labiyojon. Jahongir bilan gaplashib qo'ymasangiz bo'lmaydi. Nimani? Nima bo'ldi yana? O'tgan kuni Ojondan pul olibdi. O'qishimga, to'g'arilarimga deb. Keyin bilsak, u pulni amakizga olib beribdi. Amakimga olib bergan? Men unga necha marta tayinlagandim. Ha, mayli. Ojondan oldin men ham 1-2 so'm pul bergandim. To'g'ri gap pulda emas, lekin qilayotgan ishi yaxshi emas. Yolg'on gapirib olyapti. Bilasiz-ku, ojonni ko'ngli qolsa yaxshi ish bo'lmaydi. Xo'p, o'z chiroyli qilib gaplashib qo'ying. Bo'ldi ochun, o'zim gaplashib qo'yaman u bilan. Ammo kim yana aldagan ko'rinadi. Shunaqa shekilli. Men Jahongirga har doim aytganman, ammo kim u gapiga quloq solmagan, aytgan gaplarga ishonmagan deb. Mayli, endi yosh bola. Hozir sekingina o'z chiroyli qilib tushuntirib qo'ying. Tilini tushunasiz-ku. Xo'p, ochun, men o'zim gaplashib qo'yaman Jahongir bilan. Xo'p, mayli. Jahongir. Dada. Oyim yaxshi kunimizga deb yig'ib qo'ygan pullarimni hammasini olib qo'ydilar.
oyim manın o doğru cündülü. Sen benden pul yaşır yapsan de burası uçtura. Siz de bu sebep pulla hakkı da sizge etkendim. Akem mi doyunu kısa yaşlı tamızdı geldim. Doğru, orada sizi doğrularız ki kıynaldik. İlacı barı çöpü pulge değmezli ki hareket kıyandım. Lekin, endi bosa oyumu hamasını op koydular. Ben o pulge sizi davol etmek çiydim. Siz yakşı bosez bol deydi, boş akşınarsa gereymezdi menge. Nemagi oyum şuna kala dedi. Biz hiç kaçan çünmüydüler. Özleri yordan birime geldikler gerişi. Özüm de bol etişimken koymuydüler. Sen oyunu hafa bulma. O pullarını kaytarıp bir adam. Ya pul demez dedi. Maylı şu pulam kereymez. Peki. Oyumu bu gençler uca hafa bulup git yapma. Oyun... Rastana muz gelip gitti. Cüdeyem haddeden aşıp gitti. Benimce... Büyük anasını uyudu mu? Bir halasını uyudu mu yaşayıp gitse uzak yapıp olsa gerek. Lekin... Cüdeyem katlı hafa buldum. Ona kıkılışlarını kutma kendim. Akar yaman her şeyi yıkanım yoktu ku dedi. Bilemen, bilemen. Ayın şuna kavuzu. Mayla, koy kızım. Hamas yakışı buladı. Ayın şu yerde mi uzun? Koçaya çıkıp gittiler. Kimler bilendir işliydiler, kimler bilendir yürüdüler. Doğrusu cümle yapma. Şunca bayit ayıplarını yaşırıp geldim. Lekin yendi çedep durar mıyım? Sizi buna kıynar çizgi mancım karap durar mıyım dedi. Oyun bu hazır hamman hanım kop sizi yol izde bol işler geri gidi. Lekin sizi bu ahval geçiş gelesen ki ummam karamadılayım. Sizi oylab yüreğim ağrıydı dedi. Mail koyuyor. Geplaş olama. Bar. Yüz kolini yu. Başın ağırıp kaladı yığlama. Balalıginden kop yığlasın başın ağırıp kalardı. Yendi yığlama. Bar yüzünü yu kızım. Kulüp yürgün. Bar, turaka. Yüz kolini yuva. Ayını yapları ki hafa buma. Hamasi cahide buladı. Hop. He, matluba, matluba. Ha, opa. Ben senga nima degandim, Jahongir? Ama kim bilan uchrashmagan deganmidim? Opa. Nima opa? Nima demoqchisan hozir? O'zlari chaqirdilar. Jahongir, nimaga yolg'on gapirib pul olib oborib berding? Bu jondan opsan pul, oy jondan opsan. Uyalmaysanmi yolg'on gapirgani? Opa, hammasini tushuntirib beraman men sizga. Nimani tushuntirib berasan, Jahongir? Amakim qiynalib qolgan ekanlar. O'shancha yordam berdim. Amakim qiynalib qolgan ekan? U odam hech qachon qiynalib qolmaydi. Qanaqaligini juda yaxshi bilasan-ku. O'sha amakim sabab ko'chada qoldik hammamiz. Qancha qiynaldik. Yordam so'rab bormagan uyimiz qolmadi, Jahongir, esingdan chiqdimi? Qanaqa kunlarni boshdan o'tkizdik? İlacı barıca koyninge karayman, nima desen hop deyman. Otamız hem, anamız hem oranı başka hareket kıvamma, Jahongir. Ya ki sen hali gendeki hapı bulamayam ama. Ya sen erkelet vardı mı şunçeli? Şunçakı gen yakşılı gimge rahmetin şun mu, Jahongir?
Opa, ben amakimni gaplariga ishonib qopmanda. Mandan xafa bo'lmang, iltimos. Men ko'sani opayman, men seni xafa bo'lmayman. Gapirayotgan gaplarimni minnat deb o'ylama. Ko'zing ochilsin, aqling ishlasin deb aytaman. Shu uydagilar bizga yordam berishdi. Uydan joy berishdi. Bu jon seni o'z nabiralaridek ko'ryaptilar. Hech kimdan kam qilishmayapti-ku, to'g'rimi? To'g'ri. Unaqa yolg'on gapirib ish qilmagin, Jahongir. Agar hozirdan yolg'onchi bo'lsang, ertaga o'zing qiynalasan. Bundan keyin kim bilan uchrashasan, nima qilasan, qayerga borasan, har bittasi haqida xabardor tursa, tushundingmi? Boshqa qaytarilmasin, Jahongir. Xo'p, uzr opa. Boshqa qaytarilmaydi. Kechiring, iltimos. Men sizni yaxshi ko'raman. Men ham seni yaxshi ko'raman. Bor xonangga chiq. Uzr. Nimalar ko'tarib yuribsan? Pul. Pul? Ha. Tiniga chop keldim. Bir so'miga ham xiyonat qilganim yo'q. To'g'ri, vaqtida olib kela olmadim. Lekin va'damga vafo qilib, hammasini olib keldim. Yarimini olib qolmadingmi? Yo'q. Rahmat. Yetim yesirlarga tarqating. Menga ularni haqqi kerak emas. Bahrom aka. To'g'ri, ikkalamizning oramizda ko'p tushunmovchiliklar bo'ldi. Ba'zi bir odamlar siz bilan meni oramizga sovuqchilik tushirishdi. Siz men haqimda yomon xayollarga ham bordingiz. Balki o'zgarib qolgandirman. Balki e'tiborsizlik qilgandirman. Lekin sizga xiyonat qilganim yo'q. Menga bergan yordamlaringiz u qilgan yaxshiliklaringizni hech qachon unutmayman. Hammasini bilaman. Hammasi esimda. Shuncha ishdan keyin ham hammasiga xop deb turdim. Chunki sizni hurmat qilaman. Hurmat qilganim uchun ham hozir hayotimni xavfga qo'yib mana shu odamlarning ichida yurib o'zimni oqlamoqchiman. Mayli. Nima bo'lsa o'tib ketdi. Men sizdan xafa emasman, to'g'risi Bahrom aka. Abduhaq. Men ham har doim senga yaxshi bo'lsin deganman. Qattiqroq gapirib qo'ygan bo'lsam, dilingni og'ritgan bo'lsam, xafa bo'lma. Agar bu o'yin senga yoqmayotgan bo'lsa, o'sha odamlarning orasidan chiqib ket. Yo'q. Boshladimmi, oxirigacha yetkazaman. Bu yoqdan ko'nglingiz to'q bo'lursin. Bahrom. Bahrom. Yaxshimisan? Abduhaq, yaxshimisiz? Sen nima qilyapsan? Bahrom. Yordam so'rab keldim. Yordam ber, iltimos. To'g'risi boradigan joyim yo'q. Tanishim ham yo'q. İltimos, yordam ber. Rostanam hozir sharoitim juda ham og'ir. Yordam ber, iltimos, Bahrom. Qiynalib ketdim.
Alisher boy. Sen yordam beradigan ahmoq yo'q. Mana paketdagi pulga o'xshaydi. Pulga o'xshab turdi-yu. Pulni qidan biladi-ya. Ozgina berib tur. Bu pul yetim yesirlarni haqqi. Men ham yetimman. Ota-onam yo'q meni. İltimas yordam ber. Men rostdan ham pushaymonman. Bir marta imkon ber. Mag'rob. Sani qanaqaligini men juda yaxshi bilaman. Ey. Menga rol o'ynama. Yo'q, rol o'ynayotganim yo'q, iltimos. Hamma gaplarim rost. Abduvohid. İltimos. Bundan buyog'iga bu atrofda o'ralashma. Hech bo'lmasa 100 ming pul ber. İltimos. İltimos yordam beringlar, Abduvohid. İltimos. Alisher boy. O'zing ketasanmi? Yo. Abduvohid olib chiqib qo'ysinmi? İltimos. O'tiring. Tinchlikmi? Qaysilarga? Lekin rostdan gapiruvdim. Buni go'r tuzatadi. Sinib qopdi-yu ancha. Bu singani yo'q. Singanday ko'rsatyapti o'zini. Chunki sinish uchun avval tiklanish kerak. Mayli. Men bo'lmasa bir kuzataman. Agar haqiqatdan ham bir narsa bo'lgan bo'lsa yordam beraylik. Agar aldayotgan bo'lsa shart emas. Sen yo'ldan ehtiyot bo'lgan. O'zingni ehtiyotingni qilib yurgan. Xo'p. Rahmat Bahrom aka. Mayli. Yaxshi bor. Assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshimisiz aka? Yaxshi. Tinchlik. Shunchaki xolaqvol so'raydigandim. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ozmos, tushunmovchiliklar bo'lib qoldi. Mayli, o'ylamang. Ertaga agar vaqtingiz bo'lsa, ko'rishib olaylikmi degandim. Ha, bir gaplashib o'tiramizmi degandim ozgina. Maslahatli ish bor. Tamam aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Davron shu yerdami? Ha, shu yerda. Ishim bor edi. Ustam aka. Odam keldi, qara boring. Ha, aka. Ertaga ko'rishamiz. Bora, mo'g'ulni odam kepti. Kirsin. Kiravering. Men do'konda bo'laman. Yaxshimisiz? Rahmat. Marhamat. Ilohomim, tinchlik xotirjamlik bo'lsin. Xush kelibsiz. Rahmat. Siz mo'g'ulni odamimsiz yoki
shunaqa desa ham bo'ladi. O'sha o'g'il meni odam deb o'ylayapti. Yaxshi. Xo'p. Xizmat. Xullas. O'sha qariya ot musobaqasiga qiziqib qopti. Zerikib qopdim, bilmadim. Shunaqa. Bular bo'lmas ishlar bilan shug'ullanyapti. O'zi aslida otni tushunmaydi. Qanaqadir bir ot boqar do'stimi, tanishim bor ekan. O'shan otlar bilan musobaqaga chiqmoqchi. Avvaliga ular Qodirxonning otxonasida o'tkazmoqchi edi. Keyinu Marboy deganlar unga qarshi chiqdi. Qo'rqdi. Betaraf joy qidiryapti. Men sanotxonani taklif qildim. Yaxshigina pul talab qilsang bo'ladi. Chunki u bu musobaqa uchun hamma narsaga tayyor. Uni bitta-bitta maqsadi Qodirxonni yengish. Kechirasiz u. Men bu taklifingizga rozi bo'la olmayman. O'zingiz yaxshi bilasiz. Qodirxon aka bilan hamkorligimiz bor. Qolaversa, juda yaqinmiz. Ularga nisbatan men bunaqa ish qila olmayman. Mayli. Shunchaki bir oldingdan o'tay dedim. O'zing ishlaring joydami? Rahmat. Unda menga ruxsat. Ravshan aka. Siz dadamni hurmat qilasiz, a? O'g'dan menga juda ko'p yaxshilik qilgan. Unda sizdan bir iltimosim bor. Nima iltimos? Sizlarni oringlarda mani bir odamim bor. Xo'sh. Yo, roziman. Oling. Yo. Ol. Bu nima qilganing? Senga bu yo'lka. Begonlari qilgan yaxshilik ko'zga ko'rinadi-yu. Qaynota yuzi qilgan yaxshiliklar ko'zga ko'rinmas ekanda. Balkim bu gaplar siz uchun og'ir bo'lishi mumkin. Mayli. Aytavering. Mandasin xullasin yaratganigam. O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Mandasin qo'llasin yaratganigam. O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Kimlardir nol berib kesatmog'i bor. Ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. O'zi bekorga ichmas ekan. Sichqonni o'lgisi kelsa, mushuk bilan o'ynashadi deb. Hamas joyda, hamas joyda bo'lsa, bilib-bilib ishini qil. Kuning qolmasin. Sen kim eding deya muzlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Noradan biror xabar bormi? Bilmayman, bilmayman. Men o'zim bergani qimmat bo'ladi. Voyoki bermasa hikmat bo'ladi.
من دستم برگنم اینت بولده حیات تا هیچ کم گه کنین کلمسن سیز من چون اسمی یوم کاشانم از گه خوش کبسن اولی گینی قچان آلار کنسن آی آی یه اوزه این دیکی خفته باگم باسه شکر گنم گه آلمم برای باسه دنیا اصل سنو سخم اقلار کب آمدین دشمن تارتب بلمسن دو یلده یقلق تارسنگ ده عذاب حیات ده هیچ کم گه کنین کلمسن بز ایشمزه گه ارلش میخواب ما بو بز آیلمزه ایش اوزگه گه مختاج کلمسن آخرگه بر کنینک عمرین کلسخم حیات ده هیچ کم گه کنین کلمسن